Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugungi temamizni boshqacharoq qilganda boshqacharoq bo'ladi. Sababi mana shu kungacha juda ham ko'p odamlarni menga qo'yotgan murojaatlarini eshitdim, bo'layotgan voqealarni eshitdim, kasallarni ko'rganman, o'lim to'shagida yotganlarni ham ko'rdim, juda ham ahvol, bir yomon ahvoldagi bolachalarni ham ko'rdim. Bir o'zimga bir nima desam ekan, mana shu videoni qilish va qanaqadir niyatim bor edi, mana endi shu videoni qo'yman. Bu qanaqadir bir murojaatmi, boshqami, qanaqa qabul qilsanglar o'zingizga to'g'ri qabul qilasizlar degan umiddaman. Avvalambor meditsina masalasida qarang, mana hozir juda ham ko'p odamlar bemor, boshqa kichkina bolachalarimiz kasal bo'ldi. Mana men chiqardiman. Pul hamma narsaga aylanib o'rgilib pulga to'g'ri kelib qolyapti. Men o'zimcha aytamanda, mana shu har xil kerak emas narsalarga pul ishlatgandan ko'ra mana shunaqa bolachalarni bir banitsaga yotqizib, tuzatishga bir tepadagilar ham bir ozgina harakat qilib, mana shu narsaga bir o'zligini hissasini qo'ysa deb o'ylayman. Chunki axir kichkina bu farzandlarimiz bizning kelajagimiz. Hatto mayli kattaligi tekin qilmasa ham mana shu kichkinaligi tekin qilishsin hamma narsani. Lichenga qilinyapti, bosh qilinyapti, to'g'ri banitsada tekin banitsalar ham bor, lekin immunni onkologiya masalasida juda ham qiyin bo'lib qoldi. Onkologiya masalasida hamma narsa aylanib o'rgilib pulga to'g'ri kelib qoldi. Lekin hammani ham qurbi yetmaydi-ku. Hammani ham pul masalasida bir olib ortiqcha bir chiqarib pul berishga imkoniyati yo'q-ku. Mana shu narsani olib bolalarga 100% tekin meditsina qilib berishsa bo'lmaydimi? Ilojisi yo'qmi? Mayli, mana hukumatdagilar eshitayotgandir, boshqalar eshitayotgandir, eshitsin ham avvalambor. Bu mana bir qanaqadir sizlarga kichkina o'tinchim. Hech kimga meditsina tekin bo'lmagan taqdirda ham kichkina bolalarga meditsina tekin qilinglar. Mana shu kichkina bolalar qiynalmasin. Ko'pchilikni parvoy palay, mana ko'pchilik ko'rmayotgandir, bilmayotgandir. Men oddiy burger bo'lib turib, shuncha narsani ko'rdim borku, sochlarimni oq tushib ketadigan darajada bo'lib ketdi. Odamlarni sharoiti, yashash turmushi, qiynalayotgani, kimdir o'ylayotgani, kimdir qanaqadir kasal. Nega mana shunaqa bir qanaqadir fondmi, bir nima qilib mana shularni bir turtki berib, mana shunaqa bir yordam berib, qanaqadir yordam qo'lini cho'zadigan odamlar yo'q bo'lib qolyapti. Hamma o'zi bilan ovora, hamma o'ziga o'zi. To'g'ri, puli bor, o'ziga uchun puli bor. Lekin mas pul borlardan ko'ra borku hozir oddiy o'zimizga o'xshagan ishlaydigan, mehnat qiladiganlar qaytanga mehr ko'proq bo'lib qoldi. Qiynalayotganlar ko'p, juda ham ko'p. Qiynaq bo'ldi, qiyin hayot kechirayotganlar ko'p. Oddiy qilib aytganda, mana Farg'onaning eski hokimi bitta qizni menga aytib beryapti, menda zapisi ham bor. Eski hokimni qizga men sen uy masalasida yordam beraman, boshqa qilaman deb qancha gapirib, u yoqqa gapirdim, bu yoqqa gapirtirib, oxiri hech narsa qilib bermaganini ham ko'rdim. Qilish kerak, odamlarga ozgina turtki berish kerak. Hammani ham puli yo'q hozir, chet elga borib meditsina qilib, yo'g'i bor operatsiya qildirishga. Puli borku, men amallab qildirib, puli yo'q. Puli yo'q, nima qilsin? Nima qilsin puli yo'q? Aytinglar bir yo'l-yo'riq ko'rsatinglar o'shanaqa odamlarga. Bir ochib bunda, "Ey, mana mamlaqa qilgan, mamlaqa bo'ladi. Yoki men banitsaga bor, senga tekin qilib beradi" dedi. Hatto bir bolachalarga yo'l ochib beringlar. Hatto bir kichkina bolachalarga bir qanaqadir imkoniyat qilib beringlar. Onkologiyaga borsa bitta kimyoterapiyasi 1 million 700 ming, 1 million 200 ming, 1 million 300 ming, 1 million qanchaga bo'lyapti? Bitta kimyo olish. To'g'ri, u ham pul, lekin kichkina bola-ku, puli yo'q, sharoiti bo'lmasa nima qilsin? Onkologiya banitsasiga borib ko'rgan tumonat odam, tumonat u aqlga sig'maydigan darajada ko'p. Juda ham ko'p odamlar onkologiyada o'tib, kichkina detskiy odeleniyasiga kirdim. Detskiy odeleniyasida kami bir 200 odam o'tiribdi. Qo'lida 6 oylik boladan tortib 10 yashar bolagacha o'qib qo'yishgan shu darajada ko'p. Men 4-5 tasi bilan gaplashdim, so'radim, nima bo'ldi? Pul.
şaraitim ko'tarmayapti. Mamlaka qiynalyapman. Mamlaka bo'lyapti. Keyinlar mana shu bolalarga yo'l yo'riq qilib beringlar. Mana shu bolalarga meditsina masalasi, mana shu rakli dispanserlar, shu bamba onkologik narsalarni qatar bir tekin qilib, mana shularga poddержка beringlar. İçili, içkimi içi açmayayım mı bolan akolunu koru? Kottu odamge bir kanakadır kiçkine dert versin doplata diyor. Kiçkine bollege şunaka ağır dert verse böyle çide vattı. Maşin arsa ki urgu verip, bir dönemeni olup şuna kesir maşin arsa keremez ki maşin maşaka buruyordu bu bun arsa kılıyla. Maşin bolle uçur. Hamani kelajagi uchun kimgadir tiyib ketar gapmi, kimgadir tiymasu, lekin bu bor narsa, bu haqiqat. Marhamat, mana Beruniyga borasizlarmi yoki Farhadskiyga borasizlarmi? Farqi yo'q, onkologiyaga boringlar bo'ldi. Onkologiyadagi ahvolni ko'ringlar. Odamlar qanaqa sharoitda, qanaqa holatda, kimning puli bor? Birovlar uyini sotyapti, birovlar mashinasini sotyapti, birovlar barcha ish narsasi qolib ketyapti, farzandimni davolaydi. Shuncha bizda ham katta-katta doktorlar bor, shuncha odamlar bor-ku, lekin pul so'raydi, kirib, 1 million ber, 2 million ber. Shu darajada yuragi achmaydimi o'sha noinsoflar? Kichkina bolalarga ichi achmaydimi? Shuncha pul qatdan oladi, pul qatdan oladi, o'zi qishloqdan kelyapti. Bir puli yo'q ortiqcha, boshqasi yo'q. Qatdan pul bersin uncha. O'zi kunini zo'rini ko'rib yurgan odam. O'ylash kerak-ku azgina. Muhtaram doktorlar, kelinglar xatami mana shu bolalarga azgina bir anaq qilinglar, bir tekin qilinglar xatami kattalarga pul olsanglar. Azgina mana shu narsani o'ylanglar, bolalar kelajak-ku. O'zingizlarning oldingizga keladi o'shalar. Sizlardan shifo so'rab, sizlardan bir qanaqadir mashin ota-onasi kelib, mashin bolam hayoti bo'lsin, vafot etib qolmasin, boshqa qilmasin, kelajagi bo'lsin deb oldingizga boradi-yu. U aytilayotgan millionlarni eshitsa, qattan olsin. Qattan olsin. Yuragingizni sal kengroq ochib, xatabi mashin bolalar uchun, bolalar uchun meditsinani tekin qiling. Bu mani sizlarga murojaatim, iltimosim, gapim. Bu haqiqat, bu bor narsa. Man-ku blogerman. Man blogerman. Mayli, man shu narsani o'zgartira olmasman. Shu narsaga bir kuchim yetmas. Lekin odamlar menga gapiryapti, men odamlarning gapini gapiraman. Bor narsani olib chiqaman. Bu gap bilasin bitta man emas, mani ichimda yonayotgan narsa emas. Bu millionlab odamlarni ichida yonayotgan narsa. Pul, pul, pul. Doktorga pul yetkazolmaydi, doriga pul yetkazolmaydi. Kichkina bolalardan tashqari kattalar ham bor. Qarindosh urug'i turib bermaydigan, yaqin birodarlari va olib puli bo'lsa ham, "Mani ichingda qil, tuzalsang berasan" deydiganlar kamayib ketgan hozir. YouTube'ga nega video qo'yamiz yordam so'rab? Shu odamlarning imkoniyati yo'ligi uchun, shu odamlarning mablag'i yo'ligi uchun YouTube'ga video qo'yamiz. Mandaku, yo boshqasidaku, mana mashin, mana atrofimda o'rab yurgan odamlar. Puli bo'lsa, ortiqcha mashinga bera oladigan bir mablag'i bo'lganda-chi, hech kimni bu YouTube'ga chiqartirilmasdi. O'zimiz olib, o'zimiz qarashib, o'zimiz yopardik o'sha ish. Bizga ham kuchimiz yetmay qolsa, yetmay qolgan payt video chiqaramiz. Xullas, men dardimni aytdim sizlarga, ichimdagi gaplarni aytdim. Buni orasida Rossiyadan qancha, boshqa davlatlardan qancha, qancha-qancha davlatlardan iltimoslar keladi. Dokumentim unaqa bo'lib qoldi, kasal bo'lib qoldim, ko'chada qolib ketdim, mannaqa bo'lib ketdim, mannaqa bo'lib ketdim. Xuddi bilasizlarmi, blogerman, blogermanda, lekin yuzlab, minglab odamni dardini eshitib, o'shalarga bir tumirskilanib o'tgan bo'tdan bo'lsa ham bir maslahat beraman, qo'limdan kelsa yordam beraman. Men imkoniyatim cheklangan imkoniyatdaman. Qo'ldan kelgancha. Xullas, azgina ichimga dard yig'ilganda o'sha narsani sizlarga aytib, bir dardlashgim keldi. Xafa bo'lmaysizlar. Mani oxirgacha eshitganlarga
Adilni kattakon rahmat, boringlarga shukur. Mani qo'llab-quvvatlayotganlarga ham kattakon rahmat, boringlarga shukur. Sizlar bilan Shuhrat Musayevni ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'linglar. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin.